Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube kanalni tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 16-aprel, 17-aprel sanasi 2019-yil haftaning chorshanba kuni biz 3 tumanni yor mol bozorining qo'y bozor narxlarini ko'rib chiqmoqchimiz. Bugun mana katta qo'ylarimiz har xilidan chiqibdi. Shularni narx navosini sizga aziz qiziquvchi tomoshabinlarimizga havola qilmoqchimiz. Va albatta salomlar yo'llashdi bizga koreyalik muxlislarimiz, alohida salom yo'llashdi. Koreyaliklar, omonmisizlar? Endi ismlarini bilmayman, chunki endi akkaunti ham de koreyschalab cho'pakchalar bilan chang-chung-changmi yo koreyschada anya xasima degan mana shunaqa deb qo'ygan ekan. Xullas, o'sha akalarimiz sog' bo'lishsin, muxlislarimiz omon bo'linglar. Sizlarga ham salom alohida. Rahmat qo'llab-quvvatlab turganlar uchun marhamat, videoni tomosha qiling deymiz. Endi do'stlar, sizlarga qo'y bozori bilan tanishtiradigan bo'lsak, mana unday katta-katta qo'chqorlarimiz chiqibdi. Qo'chqormiz ham, qo'chqor katta. To'g'ri, bularni hozir yungi ham baland ekan. To'g'risi, bunday ushlab ko'ray desangiz, yomg'ir yoqqan yungilari qo'l bo'lib ketganda u. Shunday bo'lsa ham gavdasi katta ekan, o'sha ikkita katta qo'chqorimiz. Hozir mana usini ham savdo qilishyapti mana, qulog'idan bo'ynidan tortishib bu. Pakanayu dumbas katta ekan. Mana ularni oldidan nisbatan ko'rib olsangiz, mana ular oyoqlari uzun katta ekan. Mana ikkita katta qo'chqorimizni 76ga 7 million 600 ming so'm pul savdo qilishibdi, berishmabdi. Narigini 28,5 2 million 850 qilishyapti mana usini. Bu ham baquvvat qo'chqor ekan, dumbas katta, o'zi bo'yi past bo'lgani bilan yog'iga zo'r katta qo'chqor ekan, 2 million 850, mana ularda 7 million 600 ming. Ya'ni 3 million 800 mingdan har birini savdo qilishyapti-da. 3 million 800 lik qo'chqorlarni qarang. Ikkalasi ham katta, bo'yi ham uzunasiga ham qo'yil qoldim, mana shunday qo'chqor boqib katta qilganlarga ham. Endi sabr yetganiga-da erinmasdan shuni boqishganiga qo'yil. Gap yo'q dedik. Endi bizga arzonrog'i ham bo'laveradi deganlarga mana sal kichikroq variantlari to'yga bersa bo'ladiganlari mana ular bo'ladi. Jupini 3,5 millionga sotmadim deyishyapti. Savdo naq bo'ldim 3,5 millionga desam ha deyishdi. Haqiqatdan qo'chqorlarimiz 1 million 750 dan arzigulik qo'chqorlar. Mana ko'rib turibsiz, ikkalasi ham tepasida junlarini olishib yonlarini sal enliga o'xshatib qo'yishgan qo'chqorlarni, ya'ni semiz ko'rinishi uchun. Bu yerda hozir mana ular savdo qilishyapti, mana shu sariq bilan qorani jupiga savdo qilishyapti. Mana ikkalasini 50 ming o'tib bermaysanmi aka ukachilikka, endi xafa bo'lmanglar deb rosa gapni olishyapti to'g'risi. Xullas, rosa surishyapti. Akammisan, ukammisan, nima bo'ldi? Siz bilan birinchi marta ko'rishimiz emas. Birinchi marta qo'y olishingiz emas. Mana shu pulga beraman deyshat. 5 million 250 ming so'mga jupini berishmayapman. Sariq bilan qoran. Sarig'i baquvvatroq ekan, qoraga nisbatan. Qora ham lekin qolishmaydi. Endi sarig'i sal qoraga nisbatan kattaroq, baquvvatroq ekan. 5 million 250 ming so'mga ash 50 mingni o'tib berdiyaptilar. Mana yomg'ir yog'i yotibdi. Ochig'i hammani usti qo'l. 5 million 250 ularni berishmayapti. Mana u yerda yana bir jup kichikroq mana qo'chqorchalarimiz ham bor ekan. Mana hozir bularni manusini 17 qilishdi. Mana shu ekranga ko'rinib turganini, nargisini baho qilishmadi deyishyapti. Uni 1 million 700 pul berishibdi. Mana shunday qo'chqorimizga 1 million 700 lik qo'chqorlarni endi hozir to'yga endi sal ko'rkamroq, juni o'skaroq bo'lganda to'yga bersa bo'lavardi. Endi mana naqa juni kaltasini bilmadim endi. O'ylab ko'rish kerak. Mana o'zi sal kuchliroq ekanga nisbatan hali baho qilishmayapti. Nariyoqda ham savdo qilishyapti. Mana bu yerda katta qo'chqorlarimizdan bittasi buni savdo qilishyapti ro'di bo'ya. Qanchaga chiqdi bilmadim, hozir so'rab ko'ramiz. Bu qo'chqorimizga hozir 22,5 savdo qilishgan ekan. 2 million 250 chiqibdi bahosi. Mana shunday katta qo'chqorimizda 2 million 250. Bo'ylari ham uncha past emas. Bel ho'kkaygan, dumbas pastga tushgan qo'chqorlardan ekan bu. Dumbasi ham katta ekan, vesi ham joyida, hamma yo'q yaxshi. 22,5 2 million 250 berishmayapti mana shunday qo'chqorimizda. Bu yerda endi mana ikkita sovlig'imiz, mana semizroq sovlig'lar qancha bo'lyapti deb qiziqqanlarga bir jup sovlig'imiz. Bularni hozir bitta qassob savdo qilyapti, 39 pul beryapti.
3,900,000 so'm. Boya ham shunaqa summa pul bergan ekan, hozir ham kelib o'sha pulga bering deb so'rayapti qayta-qayta. Qassob suygani olyapti, e'tibor berib turing sovliqlarda. Shuni endi, endi hech kimga sir emas, sovliq olib so'yishadi. 3,900,000 ga jupini, ya'ni 1,450,000 dan mana shunday sovliqlar olishar ekan. Agar ena bola qo'ylar bo'lganda ham o'sha kattaroq bo'lsa 1,200,000-1,400,000 baholasangiz bo'lar ekanda. Mana qo'zilarimiz bor ekan bu yerda, shunda 4 tasi, mana shu qoralari 4 tasi o'sha yerda sariqchacha sovliq ekan. Mana shular nech pul desak 600,000 kam bo'ldi ishi. Nech pul sotyapsiz desak 500,000 deb qo'yishadi. 500,000 ga bundan katta zo'rini beradi-yu endi shularda endi 500,000 sotyapmiz deyishgandan keyin bir narsa deyish qiyin-da. Egalari endi 500,000 sotyapmiz, xo'p dedik. Asli bularda bahosi 500,000 emas, arzonroq. Qo'chqorlarimizchi edi. Mana qo'chqoriga qiziqdik. Mana shu qo'chqoringizni nech pul deysiz desak, bularni 700,000 sotyapmiz deyishadi. 700,000 kami bor, ancha-ancha kamiga, ya'ni qo'chqorini 500 ga berishadi. Men taxminan chamalashim bo'yicha narigilarini arzonroq qilib berishadi sovlig'ini. Chunki mana bu yerda mana bir jup dumbasi zo'r qo'zilarimiz. Chunki mashlar jupiga 14,5 pul berdi, sotmadim deyishadi. 14,5 gacha bozor eng patolog narx qilgan. Endi u haliga narxmi, narxmasini bilmadik. Har qalay narigisiga 7,5, manosiga 7 pul berishdi deyishadi. Ya'ni hozirgi qo'zlardan ancha katta edi. Mana bulardan ham nisbatan kattaroqlari. Narigisini 850 qo'chqorimiz savdo qilishibdi. Bunisiga hali bozor pul bermadi deyishyapti. Qo'chqorimizga 850 mana shundayga. Birinchi ko'rganlarimiz ancha kichkina edi-da, mana 850 katta mana qorasi turibdi-yu, balandroq turgan. O'shasiga endi anular mana 750 dumbas katta, narigi kichkina, u peshanasida qashqasi borgan. Mana dumbasini ushlab ko'rishdi-yu, o'shani qarang, dumbas qanaqa katta. Narigilar vabshe pachag'idi-da. Hozir mana bu yerda ena bola bor ekan, mana bittasi bolasi, bittasi yetimcha ekan. Hozir o'zini radnoy bolasi mana bo'sh yurgani, radnoy bolasi ekan, qo'chqor ekan. Ena bolani 1,400,000 qilishibdi. U narigi arqonda boylab turgan, enasi bilan qo'shib boylab qo'yilgan, narigi sovliq ekan, u kichkinani 260,000 deyshab. Shunda kichkina sovliq qo'zimizga 260,000 pul berishibdi. Ena bolaga 1,400,000 so'm. Enasini mana bolasini shu 400,000 450,000 deb hisoblasangiz 400,000 dek, enasini 1,000,000 qilyapti ekanda. Ena bola qo'zini endi ena bolaga pulini bo'lasiz-ku baribir. Chunki do'stlar, misol qilib keltirsak, mana bu yerda ena bola edi. Bolachasi sovliq 950,000 so'mga bermayapti. 950,000 pul beribdi bozor. 950,000 ena bola bolasi sovliq, mana narxlari qanaqa bo'lyapti. Lekin enasi sal kichikroq bo'lgani bilan eti yaxshi deyshapti. To'g'ri, gavdasi kichikroq bo'lishi mumkin. Enasini narigilar o'sha 1,400,000 bo'lsa, mana uni endi juni bor ekan. Ushab ko'rgan to'g'risi yomg'irlarga uchun bilmadik. Mana bizni ko'rgan muxlislarimiz bu yerda hazillashyapti, egalarini mana uni bolani olib qo'ydi, shartona qarang. Bolalarim tashab ketyapti arqonlarini otib, men chiqmayman deb qo'yadi. Jupini 31 ga 3,100,000 ga olishibdi, ikkala bolachasi ham sovliq ekan, lekin mana katta bo'lib qolgan bolalari ham, dummalari katta bo'lib, mana enalarini ham junlari olingan ekan, gavdasi bor, ozmi ko'pmi dumbasi ham bor, har qalay yaxshi. Bir jup bolasi bilan 31 ga 3,100,000 so'mga olishibdi. Men ham hazillashib qo'ydim, xafa bo'lish yo'q degan, kameradan chiqasiz, babi syomka qilamiz, yashirin kameraga sizni ham deb hazillashib qo'ydim, zo'r TV'ga chiqib ketasiz uni habitdan keyin deb. Mana endi sizga xisori qo'zilarga qiziqadiganlar, xisori qo'zilar narxi qanaqa bo'lyapti? 8,5-9, ya'ni 850-9. O'sha sarig'ini ko'rsatdim-da, sarig'ini dedim, nech pul qilyapti mashinalar, nech pul bo'lyapti desam, 900 ketyapti deyshapti. 900,000 sotilyapti deyshapti. Demak, 850 ga savdolashib olsa bo'ladi. Bozorda 900,000, 1,000,000 deb aytaveradi. Uni savdolashganingizda ozgina tushib berishadi, baba aytayotgan narxida ham hamma aytaveradi, menga ham aytib qo'yaveradi. Lekin astadil pul uchun savdolashinsa 850,000larga ham berishadi to'g'risida. Jichcha-jichcha qimmat-qimmat ham aytib qo'yishaveradi. Mana shusini masalan so'rasak, mana targ'ilini so'rasak, buni ham 900 shunaqa bo'lyapti deyishdi. Buni ham 850,000ga berishaveradi. Ha, shu jubini shuni ikkita qo'chqor shuni sog'lab qilib qo'llarini ushlab turib 800 dan bering desangiz, balki beraveradi.
Mana endi o'zimizni joyda araladi ham narxiga qiziqib qo'ydik. Ha, kimlardir uyda mana shunday qo'zilarimiz bor-da, 3 oylik, 4 oylik bo'lgan qo'zilarimiz. 700 dan deb baqirishyapti, deb baqirmang aka, bobos chiqmaydi-yu desam, yo'q edi bu pechan. 700 dan kam bor deyshapti. 6,5 7 sotilyapti endi. 700 atrofida sotilyapti deb aytishyapti. 650 ming dinglarda baribir ham naqd puliga 650 ming deb hisoblayverasiz. Katta-katta chiroylisini tersangiz o'shanda balki 680 shunaqadan berib qolishar. 650-700 orasida ketayotgan o'zimizda jaydari mana qo'zilar, bular ham katta-katta bo'lgan, hammasi mana dumbasi bor. Yaxshi yem yegan, yaxshi sut emgan, endi chiroyli har qalay. Mana do'stlar, endi sizlarga hisoralari sal kattaroq variantlaridan, bular 1 million 100 minglik variantlari, 11 1 million 100 mingdan sotilayotgan variantlari ekan bular. Hammasi deyarli bir xil ekan. Bir-biridan uncha farq qilmas ekan. Bittasi sal dumbali bo'lsa, bittasi sal balandroq etli bo'lishi mumkin ekan. Narxi lekin deyarli bir xil ekan. Mana shu kattaroq hisori qo'chqorlarimiz mana 1 million 100 ming so'mdan sotishyapti ekan. Bu magazin narxi shunaqa deb aytishyapti. Xullas, bularni narxi shunaqa ekan. Do'stlar, mana taxminan chamalab olish uchun sizlarga bozor narxnavosini ko'rsatdik. Bundan albatta biz oxirigacha ko'rib tomosha qilganlaringiz uchun kattadan-katta rahmat deymiz, bizga muxlislik qiladiganlarga. Hammalaringiz sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.